шитобед. Барои гирифтани фойдаи зиёдтар бо кам бе корми сифаткорм. Сифаткорм. Корми универсалии шумо. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun chislo mana 20-aprel 2024-yil bizda g'ulakandos. Shanba mol bozorini siyomkirga qaytib ketamiz akalar. Hammasini o'g'amiz, hammasi bitta rolikda chiqadi. Mol bozor, qo'y bozor, shu chiqqan rolik akalar. Shu bitta mana shu laykchani bosib borasizlar, mana tirsillatib, bir so'z so'ramaydi akalar. Bitta-bitta laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Bizga kelib sizlarga mana mol bozorlardan akalar. Narx-navolarni mana sotiladigan, sotilgan joydan mana taqdim etishni payda bo'la olamiz. Bugungi yem qachalar narxini aytadigan bo'lsam akalar, arpa paras 28 somon, bug'doy somon paras 29-30 somondan, bida parasni zo'ri 35-36 somongacha bo'libdi. Sholpaxol paras 21-22 somondan qachalar narxlar bo'libdi akalar mana. Ko'ringlar akalar, roligini agar maqbul deb ko'rsa kerak, shu aytib o'tgan like, podpiska, kommentariyani bosib qo'llab qo'llatirasiz, bizga kelib sizlarga mana bozorlarni taqdim etamiz. Yana bitta sizlarga akalar, bitta yangilov bor, bitta ustola kerak edi. Karkasni uy qilish kerak ekan, karkasni uy. Karkasni uy qilish uchun akalar mana Spitamin noyasini Demetr qishlog'iga usta akalarimiz kerak. Kim agar shunaqa yangi ishlar qo'lidan keladigan bo'lsa, telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, shu nomerga aloqaga chiqib mana bemalol mana ish yurishlaringiz bo'lsin. Karkasni uy qilish kerak mana. Rasmlarni ham qo'yib o'tamiz akalar mana. Bemalol mana ustakalar bo'lsa bemalol telefon qilib mana uyni ko'tarsalar ham bo'laveradi. Bag'ayni bozorni ko'ramiz akalar. Dalcha mana like, podpiska, kommentariyani bosing. Akalar mana g'ulakandoz shanba mol bozorini sigirlar qatoridan sizlarga boshlab mana siyomkani boshladik akalar. Qo'limizdan kelgancha egalarini ahvolini aytsa sizlarga yuborib yuboramiz. Sizlar shu bitta bizning mehnatimizni qo'llab-quvvatlash uchun akalar bitta mana shu like ham bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib, shu bizga chiqargan videoroliklarimizni mana do'stlaringizga, guruhlaringizga podlisa qilib yuborasizlar. Bizga kelib sizlarga mana mol bozorlardan qo'limizdan kelgancha narx-navolarni akalar mana yuborib yuboramiz. Mana hamma sigir mana sotildi. Sizlarga boshidan sotilgan variantni ko'rsatib o'tayotgan bo'lsam, ikkinchi balasiga balajasi navoschi ekan. 10 litr suv bodirda 16 ming zamonga hozir mana sotilar ekan. Mana shu ona bala sigirlar. Shoza azor sonni savdoshi, qo'yin zo'yish ko'p soyibash, bachash buqacha buqacha budash 10 metr shirash budasni kiyamlarda. Sotilgan varianti mana mashinamiz ko'rib turib chamalab bo'lsalaring bo'laveradi. Sigir yaxshi, endi olsa bo'ladigan sigir ekan. Dalchilarni ko'raveramiz. Qancha qillar aka? Assalomu alaykum. 22 ming so'm. 22 ming so'm. Nechinchi balasi? 2-chi balasi. Sutichi. 15 ta. 15 ta avosmi? 22 ming so'm narxida sigirdan, lekin eti boshi zo'r sigir ekan. 2-chi balasiga balasi navoschi 15 litr suv bor ekan lekin sigirda. Sigir masalan sigir bola. Arqalari kelishgan balani zo'r deb yozgan sigir. 10 litr shirash bo'lasiz, buyum bacha va bachas buqacha. 24000 so'm bozor narxi kerak, ya'ni ochib ochaga o'g'ir. Zo'r zo'rniki. Nima fahmincha agar bo'lsa bo'sha. Bo'lsa ka? Nech kun qildi bu? Nech kun qildi? 17.5 qilyapman. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Nech oyli? 8 oylik bo'lib qoldi. Nechinchisiga? 3-chi balasi. 3-chi balaga. 17.5 ming so'm narxida shopdi. Bo'g'oz sigir ekan, 3-chi balasiga 8 oylik bo'lib qopdi o'zi. Bo'g'oziga aniq 8 oylik bo'layotgan bo'lsa, bo'g'oziga aniq. Satin zo'r sigir ekan iki. Sayin zo'yish bo'g'oz budash, o'sha hashmoha bo'lib soyibash, 7500 so'm bozor narxi kelas. Yani doğru bo'g'ozlar. Bu tarafta mana sotilgan qisirlar turadi akalar. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yoni qisir bozor. Qancha bo'ladi sigiringiz? 13200. Qisirmi? Qisir. 13200 so'm bozor narxi bor degan bu qisir sigirda mana. 8000 so'm so'm narxi bor bozorda. Doy qisir, rais mana bugun qisir qildi. Nech pul bo'ladi bu? Yo'q. Ha? 13000. 13000 qisir ha? Qisir bo'lmaydi. To'ralik bo'g'oz. To'ralik bo'g'oz 13000 so'm narxi bo'ldi. Qisir bo'g'ozga endi aniq emas-da, endi shu hisobdan ma'lum.
Anca bulam? 12? 7 mi? Bunisi 7 mi insan bana akıl atıyken. Harfa zor zaman narşı da senin yaşında. Sadece haral dudasın ki. Badanaş narşı dudasın. Yuvancı yıkandı ki. 7 mi insan bana. Topkız yarım izavon narkıyor. Asıl pansat zavon narkıyor. Hani vay gol kısır ama. Daha da bana navaz çelak. Bu kanca kadar? 2.8. 7.800 zavon narkıyor. Bu kısır sigir. Haftada haş narkıyor aslında. Mavla bana satılıp da bana. Navas Aka. Musoğlu Hoca. Kaçı bulup da o? 15. 15 mi? Kralı, herkes yakın. 15 mi insan onun aklı oldu bana. Sevimiz kısa sigara bana. Kısarı far 5. Ponuza az olsa ama nasıl olsun. Zor gelmiyor. Griftan, ne patlayın? Ponuza az olsun. Ponuza az olsun. Sen zaza 13 bin zaman artı oldu. Bir şey içe bana. Sen zaza zaman artı oldu. Zor ekendi. Daha da onu ucun bozor. Onu ucun bozor. Da nöme kap bozun aklı bana bulamış. Hacı bulamış? 73 mi? 73 mi? Demek uyuz zaman artı oldu. Al kısır canını. Ha, fazla çok saat zaman artık biraz bozu. Bu ne hoca acaba? 9. Ha? 9 kilo. 9. Bu ne hoca? 9 bin zaman artık biraz bozu. Ya. Bana hoca 9 bin zaman artık biraz bozu. Anca bu ne farkı da ki? 11 bin. Ha, şey bir de. Şer reis olur mu diyoruz sok kala bana. Bir oldu çok saklı saldı. Şu onu kay. Ey ko 20'si mi var? Kaça vermiş ha? 11 bin turizm. Bütün. 86. 8600 sandım sizin artık sok diye. Her şey doğru şey sen bilirsin artık yok mu? Kaç ega? 11 azor. 11 azor. 11 azor somon narxı 11 min somon narxı bo'ladi degan. Qancha bo'ldi? 38. 9800 somon sotib qo'yish bu o'yincha. Navoda ashba savdo shudi bu. Mana sensatgan 12000 somon savdo shudi bu. 300'ken 12 bin zamanında bu konu hoca sabda oldu. Aytep'te katta gene sigil çıktan eken. Sırrısıyımızdı. 21 bin zamanında arkadaş oldu. Siler bu çatı böyle şöyle bakıyor. Biz diğer gaz olsa ama bozonun arkadaş olsa bir kısır ama. Harbi evde aslında ki. Güneş nava daha şu deniyor. Aynı şey düzden imaz olsa onu bozan artık olsun. Ne şey far diye bunu hocam bulasın artık. Bunun iki yarım insan var bunun için artık bulasın. Dur! Anarını al akın. Oğlum. Hacı Murat diken mi? Biraz zor suyumuz çek ama da bunu. Kısırların suyumuzu kul çıktı. Kaçı konu hocalarını kuruyorduk şu konu hocam bozu oradan ne yaptılar hakikaten. Kaçı bulat o ilk yol? 13. Ha? 13. 13 bin zaman iki de konu hocam için nar kılattı ilk yol. Seninize az olsa ama bana tuttaş nar şurada Osman'a. Konu hocam bozu orada bugün bol sihir ol. Oh bilemez kara 13 bin zaman nar kılattı.
ana mana sotilganda qator. Taxlab qo'yishdi. Qanchadan olasiz endi? 3.5 savdo qilishdi. Yaxshi, 350 so'm ekan, 5000 so'm, ammo safeda shuni narx berdi. Qancha ular to'g'ri? 5.5. O'zi 5.5 ming so'm narx ekan. Pavjini bazor so'm, mana shuni narx berdi. Assalomu alaykum, Nad, rahmat. 5. Qancha bo'ldi ikkov? 1800. Yozdi, yozdi esa, ha. 2300 so'm bu ikkitasi narxi. Mojon bozorga kirib bo'lmaydi, sal chetdan bir harakat qilaruvchi. Silish kim ko'paganiga urojilik. Qancha sotilibdi, alo aka? Qancha o'tdimi? Jan bujada ko? Bu hafta qora shay xatni so'ng'i shu. Ha, abisha. Bay xudosha. Qancha? Men parashki 16000 so'm oshida. Bu yonda bitta o'g'ingiz bor ekan, buni 16000 so'm bo'libdi. Bu 9000 so'mga sotilgan bu. Assalomu alaykum, siz yaxshimi? Yo, yo. Qo'ying, qo'ying. Javob ayta. Buni 9000 so'mga sotilgan. Bular qancha o'tdi? 4700. 4700 so'mga mana sotilganlar qolgan. 4700 savdo shudasizlar. Buni o'zim bozorda yuramiz hozir. Vaqtda mana qo'y bozor bo'layapti dastur. Nech pul bo'ladi? 49. Yo'q, 4900 so'm bo'ladi degan qarochi. Akam bo'lsa. Baba. Sizmi zaka? Ikkalangiz navro'z bo'lib. Ha, qanaqa? Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'sizmi? 5.5 ming so'm narx bo'ladi, aloqa. Bag'da endi qo'y bozor, qo'y bozordan kuzatib o'tinglar sizlarga akalar kamgina. Sotilgan qo'nojillarni yana narxini bilib toshni. Qancha bo'ldi bu aka? 65. 65. 6.5 ming so'mga buni sotildi mana. Shashir bo'lib 500 savdo shu. Mana. Bag'da qo'y bozor mana akalar. Qancha ulotdi bitta o'zaki? Qancha chiqdi bu? 5000 so'm bo'libdi. Qancha? 28. 28. Aka bu qaysi kanal bu? Bo'lakandoz bozor. Bo'lakandoz bozor. 8665. Ya, unda qilmayman, promoyzlar. 28, ha, 2800 so'm narx bo'libdi mana shu uchqon mana. Zo'r ekan, gap yo'q. Bag'da mana bitta 6 ta uchqon chiqdi. Ish bundan narxi bo'libdi ekan bular. Qanchadan bo'ladi aka bizlar? 13.5. 13.5. Yo'q. 13.5 ming so'm mana shu bilan. 5 ta qo'chqor savdo bo'ladi. 8500, mana 5 ta qo'chqor mana savdo shu do'stlar. Yaxshi joyi. Qancha oldingiz? 2.5 ming so'mga sotilibdi bu. Ha, mana mana Xudoyberdi qassob novdan. Boqma be, boqma. Boqasizmi, zo'yasizmi? Boqaman. Boqasizmi, zo'r. Dini mazor so'mi savdo shudagi mana. Mani amo yetaran so'm ayom. Qatta qancha bo'ldi? 4600 so'm narxida. Qo'chqorim mana. Chilishash bozor narxida.
Qancha bo'ldi bu ikkovi? 800 dan. 800 tomondan sotilibdi mana. Soliqlar mana. Hashtagli savdo shular. Soliq bari. Voy, savat do'masham qaraydi. Assalomu alaykum. Kech bilan qildi bozor? 2.5 qilyapti. 2.5. 2.5 savon narxi bo'ldi. Qisir soliq. Soliq qisir mana. Dunyo bozor zamon bozor narxi ro'z. Muzda qancha ram bo'ladi bu? 14 har xil turda. 1450, 1400 so'mdan bozor narxi bo'ladi ekan mana. 1400 soat, 1450 so'mni mana bozor mana qushqor barobar narxi bo'ladi. Muzlarni sezonni boshlandi akalar, narsalaring ham bo'lib o'radi sizga. Har joy har joyda mana qushlar bor. Qushqorlar qanday ekan o'g'il? Qo'chqormi? 2.5 so'mga ikkita qo'chqor mana savdo bo'ldi mana. Buni bozor so'mida bittasi mana savdo shuni. Qo'chqor barra. Ulaqancha. Tarafdan ikkita satinchilar turibdi ekan. Mana mana qo'chqorlar qo'ylar bugun siroq barchilik vakili mana. Kela olasizlar bozorga. Qancha bo'ladi? Qancha qilib bo'ldi? 700. Qushqormi? 3400 so'm. Sen 4 soat so'm mana bitta qushqor bor-ya, bozor narxi kerak. Ye, sanoraga qonda. Ye, qancha ekan bu? Bilmadim. Kamalamiz 3000 bo'lgan bo'lsa kerak. Kamali? Hali 3000 bo'lgan. Solig'imdir. Solig'im qushqor. Qolam. 3000 so'm mana Sardor rais chamaladi mana shu. 2200 so'm savdo qildi, balasi urg'ochi ekan mana. Ina bala mana, ina bala oladiganlar ham bor-da, shuning uchun ko'rsatib qo'yaylik akalar mana. 2200 so'm bozor narximiz, bachash mana moda bu aslida. Moda barra. Yanda chotta qushqora 1400 so'mni men aka mana narx qirosam. Yaxshi desa chortam, chortasa. 1400 so'mdan qo'shqorlar savdo qiladi deb yerdan yo'q, yasi turibdi mana. O'zi qo'shqorlar mana. Bu boshlari zo'r ekan deki. Assalomu alaykum. Hoji aka, siz yaxshimisiz? Ey, Peti! Nima qilar ekan? Qo'shqormi? 850 so'mdan savdo qildi mana. Qo'chqor mana. O'zi qo'chqorlar 850 so'mning narxi kerasi mana. Qo'chqor baro. Ish bilan savdo qildingmi? Har xil bo'ladi. 12 dan ikkita kattasi. Bulari 11.5 mingdan. Qo'chqor ham bor. Har qo'chqor. 1150, 1250 so'mdan savdo bo'ladi ekan qo'chqor mana. Qo'chqorlar. 1150 so'mning sarkari, 1250 so'mning mana bozor narxi bo'lsa bu narsa qishqor bari. Mangana mana bo'ldi bas. Qancha ram bor? Qancha ram bor? O'sha oldi hamisa qoladi yerga. Ashta mana qo'zdan olib kelishgan ekan mana. 1300 so'mdan so'rashyapti mana. 1800 so'mni mana janda naqd tash savdo shuda hozir. Qo'y bozorida akalar shunaqa gaplar mana. Likechalarni bosib kommentariyalarda bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar, bizga kelib chilagan mana bozorlardan. Shunaqangi qo'y bozorlardan, mol bozorlardan ro'yxatini taqdim etamiz.